birinchi darsni boshlashdan oldin man bo's de, makala, bir maqola bilan boshlamoqchi edim shu darsda va shu maqola shunday ko'rsatilgan hozir biz o'zgarishlar ro'y berayotgan bir zamonda o'qish va o'rganish uzluksiz jarayon deb aytishimiz mumkin va eng qiyin topshiriq bu odamlarni o'qish va o'rganishga o'rgatishdir piter druker nimaga aynan bu maqola chunki ikki ming yigirmanchi yil hammaga og'ir kelgan yani o'zlaringz bilasizlar ikki ming o'n to'qqizinchi yilda de kovid degan kasallik virus dunyoga tarqab epidemiologik holatdan pandemiya holatiga aylangan va shu holatda judayam bir ko'p aholi judayam bir ko'p insonlar o'zlarini ish joylarini yo'qotishgan oflayn ya'ni физиcheski ish joylarini yo'qotishgan lokdaun bo'lgan karantin bo'lgan ish joylari qisqargan judayam ko'p kompaniyalar bankrot bo'lgan va shu holatda odamlar onlayn biznesga onlayn savdoga berilib ketishgan и treding bu ham shu bir onlayn savdoni bir turi hisoblanadi xolos endi ishsiz odamlarga agar onlaynda pul topasan deyishsa ularga bu kak yordam sifatida tuyuladi va judayam bir ko'p odamlar ien shu tredersva sohasiga berilganki nimaga chunki o'zlaringni pullaringni o'zlaring boshqara olasizlar va undan tashqari sizlarga ortiqcha ofis yoki ortiqcha maosh va hech narsa kerak emas sizlar o'zlaringga o'zlaring xo'jayin bo'lib uyda o'tirgan holatda yoki birorta bir boshqa joyda o'tirgan holatda bitta kompyuter bitta internet bilan savdolaringni so olib borishlaring mumkin albatta yaxshi bilimlar olingan holda ikkinchi slaydga o'tamiz va man bu yerda o'zimni tanishtirib o'tmoqchiman man mana bu videoni kelinglar o'chirib qo'yaman xo'sh ismim feruzbek aliyev man uranus invest kompaniyasini direktori va asoschisi bo'laman o'zbekistonda tug'ilganman shvetsariyada investitsiya va kriptovalyutalarni jalb qilish sohasida birinchi marotaba o'zimni kompaniyamni ochganman va ikki ming o'n to'qqizinchi yildan boshlab shvetsariya ssp ya'ni savdo sanoat palatasini savdo sanoat palatasini a'zosi hisoblanaman undan tashqari mani rahbarligimda xudo xohlasa toshkentda shvetsariya savdo sotiq palatasining vakolatxonasi ochilishni rejalashtirib yuribmiz xudo xohlasa o'zbekistonda va shvetsariyada shuningdek boshqa mamlakatlarda kompleks moliyalashtirish va investitsiyalash bo'yicha maslahat berib faoliyatimni olib boraman shaxsiy investitsiyalar rejalarini ishlab chiqish bo'yicha ham faoliyatn olib boraman aktivlarni ishonchnoma asosida boshqarish faoliyati bilan shug'ullanaman va man bu narsalar bilan yevropa ittifoqi davlatlarida va boshqa mamlakatlarda shug'ullanib kelganman va hozirgacha shug'ullanaman diplomli xalqaro investitsiya maslahatchisi hisoblanaman magistraturani imenn mana shu shveytsariyada bank va moliya investitsiyalar bo'yicha o'qib bitirib kelganman va undan tashqari shvetsariyadagi katta yirik kompaniyalarda korxonalarda imenno mana shu treyders va investitsiyalar bo'yicha malakamni oshirib o'sha yerda ish yuritib kelganman agar tredingga keladigan bo'lsak bu yerda besh yillik tajribaga egaman bundan tashqari judayam bir ko'p bozorlar bo'yicha chunki tredersva bu общий deb hisoblanadi umumiy deb hisoblanadi va u har bitta bozorda отдельно uh, gapirib chiqiladi va bu bozorlar manda forex bozori bundan tashqari fond bozorlari xomashyo bozorlari va kriptovalyuta bozorlari mana shu to'rtta bozorda professional darajada savdo qilib faoliyatimizni olib boryapmiz hozirgi kungacha agar qo'shimcha ma'lumot kerak bo'lsa iltimos qilamiz uch awbly nuqta uranus invest nuqta com ya'ni uch dably nuqta uranes invest точкa com kompaniyasiga kirib turib o'sha yerda hamma kerakli ma'lumotlarni olishlaring mumkin mana mana bu yerda ko'rsatib qo'yilgan saytimiz va kelinglar biz sizlar bilan mana shu birinchi darsimizni va boshqa darslarni agendasiga o'tib kelamiz xo'sh birinchi dars forex trading kursi taqdimoti bo'ladi man sizlarga forex bu nima va bu nima treyder bu kim va qaysi turdagi bozorlar bor va qanaqa qilib savdo qilinadi va u yerda qanaqa qilib daromad topiladi shu narsalarni man sizlarga tushuntirib o'taman ikkinchi dars bizda treding view uh, analitik uh, platformasi bilan tanishish bo'ladi chunki juda ham ko'p uh, platformalar bor u uh, platformalarda judayam bir ko'pi eskirib ketdi a uh, biz zamon bilan baravar yurishimiz kerak o'shanga imenno mana shu treding view degan analitik platformasida biz faoliyat olib boramiz hamma analizlarimiz ushta qilinadi biz sizlar bilan shu platformani o'rganamiz uchinchi dars m trader tour MetaTrader 5 platformalarini o'rnatib va u bilan sizlar bilan tanishamiz bu platformalarda biz o'zimizni savdolarimizni olib boramiz va har kuni shu platforma bilan ishlash kerak bo'ladi buni mobil ilovasi ham bor va kompyuterga o'rnatadigan ilovasi ham bor uni hamma narsasini biz sizlarga ko'rsatamiz o'rnatib beramiz va xudo xohlasa shotlar ochib savdo qilishni o'rganamiz ho'p keyingisi 4 darsimiz texnik tahlil bo'ladi ya'ni to'rtinchi beshinchi oltinchi dars hammasi tahlilga bizda ajratilgan bu yerda texnik tahlil grafikli tahlil va fundamental tahlil va ularni asoslari ko'p kishi texnik tahlil bilan fundamental tahlilni bilishadida va grafik tahlil nimaligini bilishmaydi juda ham ko'p odam bunga e'tibor va rioya qilishmaydi lekin grafik tahlil bizga ko'p narsani beradi juda ham ko'p ma'lumot olsak bo'ladi va bu narsalarni man sizlarga o'tib beraman oltinchi darsimiz oxirida mana shu fundamental tahlil bilan tugatamiz hamma tahlillarimizni keyingisi yettinchi dars trenddagi indikatorlar va yarim avtomatik robotlar unicorn fl l yigirma besh va unicorn fl l o'n to'qqiz bu mani o'zimni Uh, avtorskiy советникlarim ya'ni maslahatchilarim ya'ni yarim avtomatik robotlarim hisoblanadi man bularni o'zim ixtiro qilganman hozirgacha juda ham ko'p treyderlar sng davlatlarida va yevropa ittifoqi davlatlarida uh, faoliyat olib borishadi shu uh, yarim avtomatik robotlarim bilan birgalikda va man buslar, bu sizlar bu robotlarni ham sizlarga taqdim etaman va ko'rsatib beraman keyingisi sakkizinchi darsimiz astillyatorlar degan indikatorlar bilan ishlaymiz undan keyin to'qqizinchi dars treding psixologiyasi o'ninchi dars savdo strategiyasini tuzish risk management money management va unicorn fl yigirma besh bilan qandoq qilib ishlash darslarimiz bo'lib o'tadi chunki risk management va money management bu juda ham kerakli tahlil hisoblanadi va bu narsasiz juda ham ko'p odam bozorda o'z hisobini o'z depozitini yo'qotib qo'yishadi va biz shunga rioya qilingan holda risk menejment va money menejmentga rioya qilingan holda biz sizlar bilan bozorda xudo xohlasa yutuq va katta g'alabalarga erishamiz yutuqlarga va g'alabalarga xo'sh boshladik moliya bozorlari man sizlarga bitta misol qilib keltiraman qandoq qilib moliya bozorlarida treyderlar daromad qiladi va shu misolni man sizlarga oddiy hayotiy misolda keltirib bermoqchiman ya'ni boshladik ta'tilda amerikaga borishga qaror qildingiz deb tasavvur qilaylik va o'n ming dollarni o'n ming so'mga o'n ming so'mlik kursga sotib oldingiz то есть o'n ming dollar sotlmoqchi edingizda bugungi kunga kurs olinadigan kurs o'n ming dollar ekan shu sotish kursi o'shani borib bozorda oldilaring bankda valyutani ayirboshladilaring va a, amerikaga uchib ketiling va dam olishga boshladingiz va xarajatlaringiz va xaridlaringizni qilyapsiz xo'sh keyin moliya bozorlarida va dunyoda dam olayotgan vaqtingizda muhim bir siyosiy voqea sodir bo'lib o'tdi va undan keyin dollar kursi keskin oshib ketdi bu nima degani grafikka qaradilaring yoki internetni ochib o'zbek so'miga dollarni kursini ko'rdilaring va bu barcha jahon valyutalarining so'mga nisbatan oshib ketishga olib keldi mana yani shu iqtisodiy voqea sodir bo'ldi bo'lganligi sababli undan keyin dollar so'mga nisbatan juda ham qimmatlashib ketdi endi bir dollar o'n ming besh yuz so'm turadi тоесть bundan oldin sizlar o'n ming so'mga oldilaring bir dollarni hozir dollar o'n ming besh yuz so'm bo'ldi nima bo'ldi undan keyin mana grafikni ko'rib chiqsalaring bo'ladi grafik mana bu yerda juda ham tepaga qarab ketib qoldi sizlar dam olib turgan paytlaringda endi bu mart oyidan ko'ringan mana bu yerda bo'lsa juda ham tepaga qarab ketib qoldi mana mana bu holat bo'lgan mana bu holat bo'lgan endi nima bo'ladi sizlarni pullaring bilan xo'sh keyin ta'tildan keyin uyga kelganingizda cho'ntagizda ming dollar qoldi cho'ntaginizda ming dollar qoldi uni qaytadan balandroq kurs bo'yicha ayir boshladingiz tasavvur qiling o'n ming dollardan ming dollar qoldi to'qqiz ming dollar расходngz bo'lgan chunki tezda ming dollarni endi yana qaytarib so'mga almashtirmoqchisizda a almashtirib turganingizda уже o'n ming so'mlik kursdan emas o'n ming besh yuz so'mlik kursdan almashtirasiz endi mana ming dollarni besh yuz so'mga ko'paytirsak chunki kurs besh yuz so'mga oshgan xolos besh yuz ming so'm ko'rinishida işte foyda qildingiz bu juda ham bir zo'r deb o'ylayman bu foyda qildingiz va shu foydani siz endi qo'shimcha yana ishlatishingiz mumkin keyin imenn mana shunaqa holatlarda sizlar daromad topadilar topasizlar va bozorda ham onlayn moliya bozorlarida ham imenna shunaqa holda daromad qilinadi va kelinglar biz sizlar bilan moliya bozorlarini turlarini ko'rib chiqamiz birinchi moliya bozori turlari bu forex bu barqaror ba iqtisodiy işte, va tashkiliy munosabatlar tizimi bo'lib xorijiy valyutani sotib olish yoki sotish operatsiyalarini xorijiy valyutalardagi to'lov hujjatlari shuningdek xorijiy investorlarning kapital harakati bo'yicha operatsiyalarni amalga oshirishda ro'y beradi тоесть forex bozorlarida sizlar valyuta bilan oldi berdi qiladigan joy faqat onlayn tarzda va nafaqat sizlar va juda ham bir katta korxonalar banklar va hamma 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 inson keyin tovarlar bozori bor сырьевой rinok deydi yoki xomashyo bozori deb aytiladi bu xalqaro mehnat <improvisional> taqsimotini rivojlantirish asosida sotib olish va sotish shartlarini bevosita shakllantiruvchi xomashyo tovarlarini bozori majburiydir то есть ularda nima narsa <improvisional> bor mana oddiy so'z bilan gapiradigan bo'lsam ularda neft tillo kumush va hokazo gaz mana shunaqa bir tovarlarni oldi sotdi qilinadigan joy bu xomashyo bozori va holanki hamma narsa onlayn keyingisi bo'lsa fond bozori yoki ko'p kishi biladiki qimmatli qog'ozlar bozori deb aytishadi va ko'p kishi biladiki aksiyalar deb aytishadi mana shu mana bir agar osonlikcha gapiriladigan bo'lsa mana shu aksiyalar imen hamma narsasi mana shu fond bozoriga yo'naltirilgan aksiyalar obligatsiyalar mana yaqinda eshitgan bo'lsaglarng kerak juda e, ham bir ko'p yangiliklar chiqdi o'zbekiston yevro bondlar joylashtirdi deb aytishadi e, именно mana shu o'zbekiston yevro bondlari fon bozorlarida joylashtirilgan hisoblanadi keyingisi esa n Uh, yangi va eng yosh hisoblanadi bu kriptovalyuta bozori bu kriptovalyuta bozorida uh, faqat kriptovalyuta bilan oldi sotdi qilinadi xolos va uh, uh, u kriptovalyutani tagida hech narsa yo'q то есть odamlarga bu narsa qiziq o'shanga bir qanaqadir bir qimmatbaho narsaga ega xolos просто mana qiziqish va qiziqish va spros bor ha, bu yerda тоест odamlar so'rab kelishyapti şey va bu narsani narxi oshyapti şey bu narsani odamlar olyapti şey bozorda u narsa kam qolyapti şey va o'shanga narxi oshyapti bo'ldi sizlar o'sha şey, kriptovalyutalar bilan savdo Kripto, kriptovalyuta degani nafaqat bitcoin да то есть ko'p kishi bitcoin deb tushunadi bu bitkoindan tashqari juda ham ko'p kriptovalyutalar bor va undan tashqari kriptovalyutalar ham hozirgi kunda juda ham bir ko'p uh, turlarga -e bo'linib ketgan uh, bu yerda misol uchun asset based token degan kriptovalyutalar bor yoki okay, altcoinlar degan kriptovalyutalar bor uh, yoki okay, uh, payment tokens degan kriptovalyutalar bor hammasi har xil misol uchun agar to'lov kriptovalyutalari mana deyishadi yoki okay, qimmatli qog'ozlar kriptovalyutasi deb aytishadi juda ham ko'p bitkoin efirium lightcoin riple dashcoin hozir mana eng avjiga chiqqani dochcoin degani chiqdi mana shu mana dochcoin juda ham bir ko'p narxi oshib ketdi juda ham bir ko'p odam qiziqqan и yana va hokazo va hokazo yangi yangi kripvalyutalar chiqib kelyapti shu bozorlarga xo'sh keyin valyuta bozori forex kelinglar biz sizlar bilan faqat boshqa bozorlarni demamiz mana shu valyuta bozorlarini ko'rib o'rganib chiqamiz forex so'zi o'zi bu abbreviatura hisoblanadi va bu so'zi to'liq ma'nosi foreign exchange currency market deb aytiladi yoki for foreign exchange deb aytiladi va qisqacha forex deb aytishadi o'shanga odamlar forex deb aytishadi sizlar mana bilib olinglar va u yerda banklar aro xalqaro valyuta bozoridir bu man sizlarga bundan oldin ham aytib o'tdim bu operatsiyalarni jami forexda foreksda juda ham katta va olti butun olti trillion aqsh dollaridan oshib ketadi oboroti mana shu bozorda oaboroti juda ham katta hisoblanadi va forex internetdagi juda ham bir zamonaviy va ko'p kishi uchun oson daromad topadigan joy deb o'zi mana tanilgan odamlarga va haholanki bu juda ham oson emas bu yerda juda ham bir ko'p bilim kerak va eng muhimi моsшенniklarga uchrab qolmaslik kerak mоshенniklarni biz sizlar bilan mana shu keyingi slaydlarda ko'rib chiqamiz hozir yana ham qo'shimcha ma'lumot turli valyutalarning bir biriga nisbatan kursi turli omilalar ta'sirida o'zgarib o'ynab turadi тоес kimdir kirib turib kimgadir dollar kerak va unda yevro bor juda ham bir katta mablag' bilan sotib olsa bu valyutaga juda ham katta ta'sir ko'rsatib yuradi ho'p keyin valyuta bozoridagi savdolarga spekulyativ foyda olish aynan shunga asoslangan mana endi tushunib o'tasizlar biz bu yerda spekulyativ foyda qilib ishlaymiz biz valyutani real sotib olmaymiz biz valyutani spekulyativ sotib olamiz ozgina daromad qilish uchun xo'sh barcha bozorlar kabi forex valyuta sotuvchilari va xaridorlarni u yerda xaridorlar bor va sotuvchilar bor bo'ldi boshqa hech kim yo'q ikkita taraflama odamlar bor xolos va ularni forex operatorlari deb aytishadi bular turli mamlakatlarning banklari shu jumladan markaziy banklar eng katta o'yinchilardan biri hisoblanadi va eng yirik investitsiya kompaniyalari mana misol uchun banklarni hisobiga ham kiradi investitsion kompaniyalar mana misol uchun amerikadagi goldman sax yoki meril linch yoki city bankmainvestitsion kompaniyalardan biri mana black rock degan investitsion kompaniya bor juda ham katta aboroti hozir mana kapitali boshqarib turgan kapitali yetti trilliondan oshdi yetti trillion aqsh dollaridan o'zi mana oshdi va shu kabi o'yinchilar ham bor bozorlarda va pensiya jamg'armalari bor o'sha aytib o'tganimdek aksariyati shimoliy amerikada joylashgan operatorlar tranzaksiyalarni amalga oshirib o'zaro savdo qiladilar и o'sha orada biz ham qo'pol gapirganda mana spekulyativ treyderlar ham o'sha yerda o'z nonimizni olishga harakat qilamiz va tranzaksiyalarning shartnomalari yoki ya'ni lot eng kam qiymati taxminan bir million aqsh dollarini tashkil etadi operatorlar -bür bir biri bilan tranzaksiyalarni bironda o'tkazish imkonli beruvchi maxsus tarmoq orqali bog'langan lot degani bu o'lchov birligi mana misol uchun bir kilo deb aytasizlar yoki bir litr deb aytasizlar a bozorda bo'lsa bir lot deb tushuncha çün beriladi shu narsalarni ham sizlar bilan o'tib <coughs> olamiz ho'p keyin mayda investorlar bor forexda faqat vositachilar orqali kelib qolishi mumkin vositachilar bu ya'ni brokerlar deb aytiladi deyarli so'nggi o'n besh yigirma yilda brokerlik kompaniyalarni yoki brokerlar deb atovchilar paydo bo'lgan ular bir tomondan forex banklar operatorlari mijozlari bo'lsada boshqa tomondan kichik investorga forex bozorida nisbatan kichikroq lotlarda o'lchov birligi o'n minglab va yuz minglab aqsh dollardagi valyuta oldi soti operatsiyalarini amalga oshirish imkonini taqdim qiladilar тоест brokerlar nafaqat biz bilan ishlaydi va ular juda ham bir katta yuksak banklar bilan ham faoliyat olib borishadi keyingi slaydga o'tsak ke, slaydga valyuta bozori Forex. Forex bozori deyarli hech bir mamlakat qonunchiligi bilan tartibga solinmaydi va ko'pchilik mamlakatlarda o'yin tashkilotchisiga tenglashtiradi Va chunki bu ofitsialni bir bozor hisoblanmaydida ba'zi bir hozirgi kunda o'zi man sizlarga aytib o'tdaiy juda ham ko'p markaziy banklar va juda ham ko'p moliyaviy regulyatorlar forex brokerlarga o'zi litsenziya talab qilishadi va ish faoliyatini olib borish uchun yoki sertifikat talab qilishadi lekin oldin oldin brokerlarga forex brokerlarga litsenziya yoki sertifikat kerak emas edi u chunki u oddiy yuridik shaxs bo'lib faoliyat olib borishadi edi lekin hozir unaqa emas hozir litsenziya kerak hozir sertifikat kerak va hozir va hokazo hujjatlar kerak chunki moshenniklar juda ham ko'payib ketdi forekni yana bir turi bor odamlar ularni adashtirib yuborishadi binaрin бинарный оpцsiон degan forexga o'xshagan shunaqa platformalar bor brokerlar bor ular man sizlarga aytib o'tay u настоящий haqqoniy brokerlar emas ular bir oddiy uh, mobil ilovaga o'xshaydi va u yerda sizlar oddiy o'yinga o'xshab o'ynaysizlarda qo'pol gapirganda qimorga o'xshagan narsa bo'ladi u sizlar aytasizlar hozir narx yo tepaga ketadi yo pastga ketadi bu binarniy opsion bu forex emas bu просто лохотрон bu sizlarni operatsiyalaring hech qaysi bozorga olib chiqilmaydi o'sha korxonani ichida qolib ketaveradi tasavvur qilinglar bitta korxona o'yin ishlab chiqdida sizlar o'sha o'yindna o'ynab o'tiribsizlar o'shanga tenglashtiradi birga bir narsa o'shanga adashtirmanglar va shunaqa biна kompaniyalarga uchrab qolmanglar ho'p valyuta bozorida bozor operatorlari bu kim bu guruh faoliyati bank yo'riqnomalari va qonun hujjatlari bilan tartibga solinuvchi yirik tijorat banklarini o'z ichiga oladi тоесть bozor operatorlari shunaqa bir ə, yirik banklardan iborat bo'ladi в основном bunday banklar bilan trading o'tkazishga juda ham katta va ko'p millatli firmadagi kabi jiddiy hajmdagi hisob raqamlar talab qilib ularni xususiy investor yeta olmaydigan doiraga bo'lishini ta'minlaydi eng kam lot bir million aqsh dollari тоесть mana tasavvur qilinglar agar bozor operatorlari bu kim va bozor operatorlari bozorda qo'pol gapirganda trend ya'ni tendensiyada da то есь bozorni yo'nalishini ko'rsatadigan odamlar keyingilari makerlar bu savdo kapitali ellik ming aqsh dollaridan oshadigan va shunga yaqin bo'lgan yakka tartibdagi treyderlar spekuyativ savdo imkoniyatlarini taqdim etadigan moliyaviy firmalardir marketmaykerlar ham juda ham bir katta yirik kapitallar bilan boshqarishadi va u yerda bozorni narxini bir tarafdan ikkinchi tarafga juda ham oson osonchalik bilan o'zgartirib yuborishga ega ular qo'ldan keladi va mayda brokerlar bor lar yuzlab dollardan bir necha ming dollargacha bo'lgan kichik kapital bilan tavakkalchilik qilishni shuningdek o'z <us>, omadi va qobiliyatini sinab ko'rishni xohlaydigan aholiga alohida shaxslarning ko'nglini olishga harakat qiladigan kichik brokerlik firmalardir то есть именно mana shu mayda brokerlar bilan biz ishlaymiz ular boshqa brokerlarni oldi mayda hisoblanadi o'shanga nom mayda deb atiladi xo'sh тоесть mana mayda brokerlar shular va bu kichik brokerlik firmalari o'z mijozlari orderlari klering uchun ko'pincha ikkinchi guruhdagi diller yoki market maker bilan ishlaydi tое mana mayda brokerlar sizlarni sdelkalaringni shartnomalaringni savdolaringni <coughs> so bozorga olib chiqish uchun mana shu so market makerlar bilan yoki bozor operatorlari bilan bog'liq holda ishlaydi va uchinchi guruhimiz bor ular oshxonalar deb biz ularni bilamiz mana shu oshxonalar bu guruh shubhasiz sobiq ittifoq hududiga eng ko'p tarqalgan то sng davlatlarida juda ham ko'p tarqalgan va ularni sxemasi sizlardan iloji boricha ko'proq pul sug'urib aldab sizlarni mana shu forex bozoriga jalb qilib pullaringni olish bilan barobar mana shunaqa korxonalar ularni o'zlarini nomlari moshenniklar desangiz ham bo'ladi lekin трedersva slangida biz ularni кухня deb aytamiz ya'ni oshxonalar deb aytamiz nimaga chunki mana shu кухняda ularni mana shu qozonida shu hamma narsa aylanadi va u yerdan hech qayerga chiqib ketmaydi то есть sizlar turgan e, savdolar sdelkalar berib turgan pullaring hech qaysi bozorga ketmaydi to'g'rima to'g'ri ula ular cho'ntagiga boradi va ular sizlarni pullaringni qaytarib bermaydi qaytarib bermaydi ular sizlarga e, juda ham bir ko'p lag'mon osadi juda ham ko'p aldaydi e, siz e, juda ham katta daromad qilasiz давайте pul bering e, sia sizga atdelьный akkaunt menejer berishni boshlaydi ular mana sizni отдельно o'rgatamiz deydi boshidan oxirigacha siz bilan savdo qilamiz biz sizga o'zimiz aytib turamiz qayerda ochishingiz kerak qayerda yopishingiz kerak undan tashqari biz sizga qo'shimcha mablag' beramiz sizni hisobingizga va hokazo va hokazo va hokazo shu narsalar bilan birgalikda sizlarni rosa ko'p yolg'on yo'llari bilan <imitation> aldab bozorga olib kirib oladi o'zini korxonasiga <imitation> olib kiradi va pullaringni keyinchalik yechib bermaydi afsuski shunaqa korxonalar ham bor xo'sh bozor valyutalari forex ed kelinglar biz sizlar bilan asosiy valyutalarni o'rganib chiqamiz yoki ularni biz majorlar deb aytamiz e yoki o'rchalab majorlar deb aytishadi mana shu agar major degan so'zni eshitsangiz hech uh, tushkunlikka tushib qolmang uh, uh, mana shu asosiy valyutalarni nomi deb hisoblanadi ular bizda yettita va ular uh, mana shulardan iborat dollar

audi kаk mana moshinani brendini markasi yoki novozelandskiy dollarna yangi zelandiya dollarini ko'p treyderlar kivi deb nom berishgan shanaqa deb chaqirishadi funt sterling valyutasini просто funt deyishadi yoki sterling deyishadi cabl deb endi в основном chet eldagi американский трейderlar aytadi a biz prosто fun deb nom berganmiz va undan tashqari shvetsarskiy frank prosta frank deb aytiladi va япоnская yenani просто yena, yena deb nom berilgan то to to'liq nomini aytib o'tirish shart emas ho'p kelinglar biz endi forex bozorini ish vaqtlarini ko'rib chiqamiz sizlar bilan xo'sh valyuta forex valyuta bozori tunu kuni ishlaydi no lekin faqat yigirma to'rt soat haftada yetti kun emas besh kun kriptovalyuta bozori haftada yigirma to'rt soat yetti kun ochiq то umuman yopilmaydi u bozor a forek bozori haftada besh kun ishlaydi iş xolos va boshqa bozorlar ham besh kun ishlaydi iş lekin ular yigirma to'rt soat ishlamaydi forexsga o'xshab chunki hammani o'zini ishlaydigan vaqti bor amerika va osiyo sessiyalarining eng volatilnost oshgan sessiyalari deb qabul qilasiz то harakatlar juda ham ko'p bo'ladi va yevropa sessiyasiga eng judayam bir katta hajmdagi operatsiyalar to'g'ri keladi yangi zelandiya va avstraliya ya'ni тихоокеанская sessiya deb atiladi ular tixookеанskiy sessiyalarda eng tinch sessiyalar hisoblanadi sessiya deganda mana shu bir qit'ani ochilish vaqti va o'sha davlat birjalarini ochilish vaqti va savdo qilish vaqtlari deb aytiladi то sessiya desa o'sha vaqtlarini tasavvur qilib tushunaverasiz misol uchun амерiканskay sessiya desa demak amerika bozori ochildi va o'sha amerika bozori savdo qilib turgan faoliyat olib borib turgan vaqt amerikanskaya sessiya deb aytiladi xo'sh mana ular mana bu ko'rsatilgan avstraliyada то ес bu tихоокеанsкий sessiya hisoblanadi keyin уже asiya yevropa va amerika bu yerda qaysi birjalar ishlaydigan nima nomlarini qo'yilganda avstraliyada sidneyskiy birja aziyada uchta birja tokio kong singapur yevropada to'rtta birja frankfurt urix parij london amerikada ikkita birja nyu york chikago chikago bu уже o'sha ko'pinchalik xomashyo birjasi hisoblanadi bu yerda nyu yorkda в основном mana shu indekslar ishlab faoliyatni olib borishadi indekslar aksiyalar va boshqa qimmatli qog'ozlar keyin vaqt ko'rsatilgan bu yerda gmt greenwich mean time то есть grinvich bo'yicha vaqt bu yerda mana ochilish открытие закрытие yopilish mana shu sessiyalarni ochilib yopilish vaqtlari bu narsani o'zimizni o'zbekiston uh, vaqtiga to'g'rilaydigan bo'lsak mana shu vaqtlarga yana plus besh soat qo'shib qo'yishimiz kerak besh soat qo'shib qo'ysak bu bizni vaqt bo'lib keladi misol uchun mana sinde yigirma ikki nol nol agar so besh soat qo'shib qo'ysangiz uh, saharda soat uchu nol nolda uchu nol beshda bozor ochiladi mana shu именно avsтрiсий sessiyalar boshlanadi xo'sh keyingi slaydga o'tamiz endi treyder bu kim то есть man sizlarga qo'shimcha ma'lumot yana berdim hozir yana tezda o'qib chiqamiz qanaqa turdagi treyderlar bor va ular nima qiladi to ест treyder bu birja spekulyanti hisoblanadi moliya bozorlarida foyda olish maqsadida bitimlar imzolovchi shaxs muvaffaqiyatli treyder muntazam kapital to'plash qobiliyati bilan ajralib turadi biz ham xudo xohlasa sizlardan muvaffaqiyatli treyder chiqarishni harakat qilamiz endi treyderlarni quyidagi belgilar bo'yicha tasdiflashadi mulkchilik shakli bo'yicha bitimlarning davomiyligi bo'yicha bitim maqsadlari bo'yicha ish joyining joylashuvi bo'yicha to tred bir necha turga bo'linib ketadi hop mulkchilik shakli bo'yicha professional treyderlar hisoblanadi moliya muassasalari yoki korxonalarda banklar sug'urta kompaniyalar investitsion fondlar pizla brokerlar kompaniyalarda ishlashadi ikkinchisi bitimlarning davomiyligi bo'yicha ya'ni qandoq qilib savdo qilishi bo'yicha kun treyderi yoki day trader inglizcha so'zdan chiqib day bu kun trayder treyder kun trayderi yoki day trayder bitimlarni bir savdo kun davomida amalga oshirishadi то <laughs> есть <laughs> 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 bitta savdo sessiyasida sizlar savdo qilishlaring kerak va o'sha sessiyada daromad ko'rishlaring kerak bular misol uchun mana sizlar ham bo'lishlaring mumkin keyin skalper yoki pipschi uh, degan trederlarimiz bor bu qisqa davom qisqa vaqt mobaynida bir necha soniyadan bir necha daqiqagacha savdo qiladigan trederlar nimaga unaqa deyiladi chunki sizlar juda ham bir qisqa daqiqani o'sha vaqt mobaynida daromad qilishlaring mumkin ma man sizlarga hozir bitta misol qilib ko'rsataman mana misol uchun yevro dollar juftligini olsak ular birinchi mana time timeframlarda juda ham bir kichkina time tiymeframlarda ishlashadi bu time framlari uh, turlari sonlari ko'p uh, va bu mana besh minutlik time frame -er. uh, time frame bu vaqt bu har bitta uh, svetcha bu besh minut xo'sh и uh, mana shu har bitta kichkina harakatni ushlab olishni xohlaydi ular mana bitta bir uh, unicorfl o'n to'qqiz mana e, sovetnikim bor yarim maslahatchim mana ko'rib o'tganingizdek ko'rib turishingiz mumkin mana mana bitta yerda kirdida mana besh minut um o'n minutdan keyin narx tushdi bo'ldi shu yerda narxni yopadi daromadni -um oladi bozordan chiqib ketadi bo'ldi именно bir mana shunaqa savdo qilinadi yoki mana mana bu yerda sotib olgin degan mana strelka chiqqan mana shu yerda sotib olasizda mana shu yerda уже pozitsiyasini yopadi bu yerda где то bir o'n minut vaqt o'tgan xolos o'n minut ichida daromad qiladi chiqib ketadi yana kutadi yana kiradi daromad qiladi chiqib ketadi именно shu mana skalper yoki pipschi deb nom qo'yishgan ho'p treyderlar pozitsion treyderlar bor yana bu uh, davomiyligi bir necha kun bo'lgan mana bir necha kun davomida siz o'sha pozitsiyangizni ushlab turasiz u misol uchun mana unicor nfl yigirma uh, besh uh, yarim maslahatchi bilan ishlasa bo'ladi bu treyderlar keling uh, man hozir grafiklarni sal tozalab qo'yaman uh, mana misol uchun mana bu yerda bizda sotib sotish kerak degan e, signal kelgan и mana bu yerda ma ko'rsa bo'ladi sotib olgin degan signal kelgan bu funt dollar valyuta juftligi va mana shu yerda agar fun siz funt dollarni sotib olganingizda siz mana bugungacha shu valyuta justligini ushlab tursangiz bo'lardi но ular обычно mana shu atroflarda ozi yopib yuborishadi да e, тос uzoq bilan mana bir hafta ikki hafta, hafta ushlasin va srazi yopib yuborishadi основной daromadini yopishadi ozginasini bozorda qoldirishadida u o'sha e, kun davomida oy davomida daromad keltirib turaveradi esa qisqa muddatli investor farqini bilinglar investor treyder emas bir yilda faqat bir nechta bitim amalga oshiradi bir yil davomida bir nechta narsa misol uchun ular aksiya sotib olishadi kelinglar biz mana ko'raylik mana yoki indeksga so, investitsiya qilishadi mana smp пятьсот indeksi mana man misol man, uh, uchun juda ham ko' ko'p o'zimni investorlarimga konsultatsiya ko'rsatgan investorlarimga maslahat berganman birinchisi ikki ming bir yuz sakson to'rt atrofida sotib olish kerak deb man analizim bo'yicha mana shu yerga to'g'ri kelgan xo'sh keyin ikkinchi yana qo'shimcha pozitsiyani mana shu narx atrofida то ест m uch ming to'rt yuz dollar atrofida sotib olinglar deganman va bunga man отдельно analiz qilganman o'sha uh, paytda hammaga berib mana keyin narx mana uh, tasavvur qilinglar ikki uh, ming bir yuz sakson to'rt bo'lgan o'tgan yili aprel oyida endi mana hozir bu yili uh, moy oyida mana eng maksimumda to'rt ming ikki yuz atrofida bo'lgan uh, narx xuddi o'shanga o'xshab mana bir yil davomida ushlab turishgan bular ho'p endi uzun muddatli uh, investorlar bu bir necha yillar va global trendlarga qarab investitsiya qiladiganlar misol uchun mana hammalaring bilsalaring kerak mana tesla degan kompaniyani aksiyalari tasavvur qilinglar mana ikki ming o' ikki ming o'n to'qqizinchi yili ikki yil oldin aprel oylarida mana shu narx bo'lgan va hozir tasavvur qiling nechi foizga maksimumda o'sganmana olti yuz to'qson to'qqiz kun davomida sakkiz yuzi a yo'g'i bir ming olti yuz foizga oshibdi narx то есть <coughs>, bu yerda ellik ikki dollar turgan maksimuma to'qqiz yuz dollar turgan bularni narxi то есть mana mana shularni o'zi uzoq uh, muddatli investor desa bo'ladi chunki ular bir yildan yirik uh, vaqt mobaynida ushlab turishadi endi qaranglar mana bir fikrga binoan uh, kunduzgi va pozitsion treyderlar bozorlarni texnik tahliliga qisqa va uzun muddatli investorlar esa fundamental tahlilga asoslanib ish qilishadi nimaga mana agar biz kun davomida savdo qilsak kelinglar mana biz uh, sizlar bilan hop uh, uh, yevro dollar juftligiga kiramiz uh, manao'n um, um, besh va bu yerda uh, juda ham mana tahlillarimiz ko'p uh, hozir mana sizlar ham ko'rib o'tasizlar mana shuncha uh, tahlil qilingan va shu tahlillarga binoan uh, biz savdo qilinadi va bu texnik tahlilga nisbatan uh, Uh, aksiyalar yoki fond bozorlarida siz fundamental tahlillarni ham hisobga olishingiz kerak nega chunki siz u uh, aktivlarni juda ham bir uzoq muddatga ki ushlab turasizlar sizlar iqtisodiy taraflarni o'ylashlaring kerak bo'ladi yoki okay, prezident kim o'zgarib ketadimi o'zgarib ketmaydimi yangi prezidentni planlari qandoy harakat qiladi va hokazo va hokazo xo'sh endi uchinchi bitimim maqsadlari bo'yicha bo'linadi ular Uh, operatsiyalar o'tkazilishi yoki okay, mijozlar talab uh, nomalari bajarilishini ta'minlaydi ishchi bo'yicha uh, yoki toki buni odatda professional treyderlar bajaradi yoki okay, mana investorlar bor ular bitimni investitsiya sifatida baholaydi uh, kak spekulyativ daromad olish uchun emas yoki okay, spekulyant bitimni narxlardagi farq hisobiga foyda olish uchun amalga oshiradi bizga o'xshagan spekulyativ treyderlar imenno foreks bozorida yoki hejerlar bor bu bitimni tavakkalchilik darajasini pasaytirish yoki barqarorlashtirish uchun amalga oshiradigan ishlab chiqarish sikli ichida moliyaviy rejalashtirish imkoniyatlarini ta'minlash uchun tovar ishlab chiqaruvchilar tomonidan ko'pchina opsionlar yoki fyuhersl shaklida qo'llaniladi bu nima degani misol uchun mana biz siz bilan hozir neft xomashyo bozorini Uh, ko'rib chiqaman dawl ti degan marka bor neftni markasi mana wti ta markasi man buni hozirchalik o'chirib qo'yay и mana tasavvur qiling uh, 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 neft markada uh, siz uh, mana shu narx pastga tushganda bilasizki bir oydan keyin narx oshadi a uh, sizni misol uchun uh, neft bilan ishlaydigan neft kerak uh, zavodingiz bor тос neft ishlatasiz uh, va sizga qimmat neft kerak emas sizga arzon neft kerak shu yerda siz bugun mana yigirma to'rtinchi aprel kuni shartnoma tuzasiz чтобы bir oydan keyin siz neftni yani mana shu narxga olishingiz uchun va shunaqa holatlar bor va xomashyo bozorlari misol uchun ofitsial spekulativ emas ofitsial xomashyo bozori shunaqa ishlanadi kontraktlar asosida siz o'shani mana hejerlar shu narsani oldindan bilib narxini hej qilib qo'yadi bu juda ham bir oson misol bo'ldi no? но именно mana shunaqa misolni man sizlarga berdim qiyinlashtirib yubormasligi uchun keyin ish joyining joylashuvi bo'yicha yana ajratiladi treyderlar yoki mana ular ham ularni ham turlari bor yoki poldagi treyder yoki chuqurdagi treyder deyiladi agar mana yangiliklarda yoki chet el birjalarini ko'rsalaring polni e, ichida turadi treyderlar oldilarida monitorlar va o'sha yerda ular yurib e, bir necha daqiqa yoki hattoki soniyadan so'ng xarajatlarini qoplovchi shartnomalarni qo'lga kiritib undan kichik foyda olish uidda bitim tuzadi keyin zaldagi treyderlar bor u kup kin, kup ince, kup mücazlar, ki, leviç, bu ko'pgina ko'pincha ko'p sonli mijozlar manfaati yoki yirik bitimlarni ifodalovchi professional savdogarlar hisoblanadi va monitor oldidagi treyderlar bu bozorni ichidagi shu hammani ko'rib turadigan treyderlar hisoblanadi va savdoni boshqa treyderlar talabnomalarini ko'rish va o'zinikini qo'yish yangiliklarni o'qish tos hamma narsa ko'rinib turadi kaтировкаlar yangiliklar texnik tahlil fundamental tahlil hammasini ko'rish imkonini beruvchi ixtisoslashgan savdo terminlari orqali olib boriladi shu terminallari or orqali olib boradi o'zlarini savdolarini endi azizlar bitta maqolni masalaga sizlarga aytmoqchi edim ozginadan boshlang agar sizlar yurishib ketsa katta get pozitsiyani oshiring degan mana jorj soros degan juda ham bir uh, yirik treyder uh, mashhur treyder shu gaplarni aytgan nimaga aytgan chunki agar birinchi ozginadan boshlasangiz siz mana shu atrofda savdo qilishni o'rganib olasiz texnikani qo'yib olasiz uh, kapitalingizni o'rnatib olasiz oже uh, sizda risk management money, money management va moliyaviy planingiz tayyor bo'ladi va shu narsaga siz уже ustiga kapital qo'yib sekin oshirib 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 oshirsangiz bo'ladi ko'pincha treyderlar nima qiladi bozorga keladida bitta savdo qiladi zo'r bo'ldi yaxshi bo'ldi o'ziga ishonadida yana kattaroq obyom ochadi yana katta yana katta va o'shanaqa qilib yo'qotadi a siz mana bu yerda fundamentda baza qurib olsangiz shu bazaga qanchalik ko'p daromad qo'yaversangiz ham u daromadni yo'qotib qo'ymaysiz chunki bozorda eng muhimi daromad ko'rish emas ko'rib turgan daromadingizni saqlab qolish mana shu narsa qiyin shularni esdan chiqarmanglar iltimos sizlardan xo'sh shu narsani sizlardan iltimos qilib qolaman va bizni birinchi darsimiz sizlar bilan tugadi muvaffaqiyatli tugadi xudo xohlasa sizlardan man savollar kutib qolaman qo'shimcha uy vazifalarini man sizlarga yozib yuboraman telegram kanallarimizda olasizlar u narsani va uy vala qilishliringni kutib qolaman birinchi dars uy vazifasini qilish shart emas sizlar o'zlaring ma'lumot olib va shu narsalarni yodda tutib tursalaring bo'ladi xudo xohlasa ikkinchi darsdan boshlab uy vazifalarni уzi sizlar <laughs> yozma <laughs> ravishda manga jo'natishlaring kerak bo'ladi va man ularni ko'rib chiqaman va man sizlarga ularga javob yozib birgalikda tahlil qilamiz amaliy mashg'ulotlarimiz kurslarimiz davomida xo'sh hammaga rahmat aziz do'stlar va keyingi darsda ko'rishguncha <laughs>